Qaramda edim tavof qilayotgan yosh yigitlardan uchtasi yonimga keldi ulardan biri sherigini ko'rsatib shu birodarimizni haqqiga duo qilib qo'ysangiz dedi tinchlikmi so'radim men bugun payshanba kelayotgan shanba kuni og'zini operatsiya qildiradi til saratoni bo'lgan ekan uning tili tomog'i umuman og'zi saraton bo'lgan operatsiyadan esa 5% umid bor xolos men bemor yigitga yuzlandim senga bu dardni kim berdi Alloh. nega berdi nima uchun seni bu dardga mubtalo qildi yigit indamasdi musibat yo gunoh sababidan tushadi yoki Alloh suygan bandasiga musibat beradi bilginki Alloh seni yaxshi ko'radi u seni duo qilmog'ingni istaydi eng uzoq qilgan sajdangni eslaysanmi bir daqiqami ikki daqiqami eslolmadim bir daqiqaga ham bormaydi doktorga qancha sajda qilasan so'zimni noto'g'ri tushunma sajda hokisorlik demakdir doktorga navbat kutib turishing bir naf hokisorlikdir agar doktor shu issiq kunda men bandman kechgacha kutinglar desa kutasanmi noiloj kutaman qara doktorning sajdasiga bir kuningni ajratar ekansan ammo dardni davosi bilan tushirgan Alloh taologa esa bir daqiqa ham sajda qilmaysan notiq shu yerda hikoyani to'xtatib boshqa hodisani bayoniga o'tadi bir kuni masjidda odamlarga mazkur voqeani aytib berayotib ularga savol berdim orangizdan 5 daqiqa sajda qilgan kishi bormi iltimos umrida 5 daqiqa sajda qilganlar bo'lsa qo'lini ko'tarsin hech kim ko'tarmadi umrida 2 daqiqa sajda qilganlar bo'lsa behijolat qo'lini ko'tarsin dedim hamma yerga qaradi hech kim boshini ko'targisi kelmasdi ha o'ta tez aytilgan subhana robbial ala tasbehi bizni uch yoki 5 soniya vaqtimizni oladi deyarli hammamiz sajda uchun 5 yo 10 soniya ajratamiz xolos notiq bu chekinishdan so'ng asl hikoyasiga qaytdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bandaning Alloh taologa eng yaqin bo'lgan oni sajdada turgan paytidir bas duoni ko'paytiringlar deganlar uka uzoq sajda qilib o'zing Allohga yalinib yolvor dedim u yonimda namoz o'qidi haramda odam ko'p edi xotirjam namoz o'qishning iloji yo'q yigit namozini tugatib tahoratga chiqib kelay deb ketdi shu shu u bilan boshqa ko'rishmadim oradan 8 oy o'tgach jiddada uning sherigini ko'rib qoldim salom alikdan keyin bemorning holini so'radim o'sha kuni tahoratga chiqib ketgan sherigimiz ha deganda kelavermadi yarim soat o'tdi 1 soat 1 yarim hanuz uzundan tarak yo'q edi har xil xayolga bordik nahot adashgan bo'lsa bo'lishi mumkin emas deb men sherigimni izlab chiqdim tahoratxonaga bordim u yerda yo'q yerga cho'zilib yotgan kishilar yoniga kelib qidirdim u yerda ham yo'q oxiri pana joyda namoz o'qiyotganini ko'rib qoldim sajdada ekan yoniga borib men ham 2 rakat namoz o'qidim namozni tugatib u bilan gaplashaman desam u hamon sajdada ekan 5 daqiqa 10 daqiqa 20 daqiqa kutdim u sajdadan boshini ko'tarmas edi nihoyat 45 daqiqa o'tgach sajdadan boshini ko'tardi biz riyodga qaytdik fransiyadan mutaxassis doktor chaqirilgan operatsiyadan oldin doktor rentgen natijasi va qon analizi bilan tanishdi unga ikki xil rentgen natijasi va ikki xil analiz natijalari berildi biri shanba kungi natijalar ikkinchisi avvalgi natijalar bu nima mana bunisi boshqa odamni analizi bo'lsa kerak dedi fransiyadan kelgan mutaxassis hamshiralar har ikkala rentgen va analiz shu bemorniki ekanini tasdiqlashdi doktor hayratlanib bo'lishi mumkinemas derdi barcha ishga qodir zot bemorga shifo ne'matini ato etgan edi qadrdonlarim o'zimizga savol berdikmi bizni sajdamiz qancha vaqt davom etmoqda